uchun aynan Malayziyani tanladingiz? Nima qilyapti bu? Qo'limdagi viza kelajakda juda ham katta maqsadlar uchun olingan viza. Nimagaligini bilmoqchi bo'lsangiz, videoni oxirigacha ko'ring. Keling, bu sirni manba siz o'zingiz ochib bering. Xo'p, birinchi savolim, nega endi aynan Malayziyani tanladingiz? Birinchidan, Malayziya rivojlangan davlat bo'lib, menga yoqdi va o'zimni og'aynim shu Burun kasallik orqali Malayziya davlatiga ketgani uchun menga taklif qildi va men o'zim ko'rib chiqdim. Hammasi ma'qul kelgani uchun shu Burun kasallik bilan shartnoma qilib, shu yerga ketgan bo'ldim. Ikkinchi sababchi? Ikkinchi davlat musulmon davlat. Bizga to'g'ri keladigan. Foundation boshqa davlatlarda ham bor edi. O'zim siz bilan gaplashganman, taklif qilgan edim boshqa davlatlarda. Nega endi aynan Malayziyada foundation o'qishni tanladingiz? Chunki Malayziyada foundation kursi tekin ekan. Foundation kursini tugatgandan keyin 100% grant asosida boshqa davlatlarda o'qimoqchiman. Masalan, Amerika, Vengriya, Germaniya, Italiya. Bu narsalarga qanday yashashingizga qiziq bo'lsa, pastda Instagram orqali meni kuzatib boringlar. Juda ham zo'r. Iloyim hamma niyatlaringizga erishing. Siz uchun juda ham xursandman Sherzod.